نسلوا كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى جاء حمد سنوات لربلسن بغم محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جاء درود سنوات لربلسن من الحمد لله الله تعالى ننفذل إلى ramazonning 29 kuniga ham yetib keldik alloh taolo siz va bizga bu kunning va bu ramazonning va barokatlaridan nasib qilsin alloh taolo siz va bizni o'z rahmatiga olsin mana shu kungacha qilgan gunohlarimizni kechirsin va mana shu kungacha qilgan ibodatlarimizni o'z dargohida qabul qilsin mana ramazon chiqib ketishiga ham sanoqli soatlar qoldi keling azizlarim mana shu muborak oydan foydalanib alloh taolodan o'z hojatlarimizni so'rab duo qilib qolaylik chunki bu muborak oyda duolar so'zsiz ijobat bo'ladi inshoolloh bunga shubha yo'qdir rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'z hadislarida aytadilarki qaysiki euh. bir banda duo qilsa va shoshilmasa u bandaning duosi so'zsiz ijobat bo'ladi deganlar sahobalar yo rasululloh shoshilish qanday bo'ladi deb so'raganda duo qildim lekin ijobat bo'lmadi demasa deganlar ya'ni duo qilyapman lekin ijobat bo'lmayapti desa u bandaning duosi ijobat bo'lmaydi shuning uchun duo qilib alloh taolodan mana shu duolarimizni ijobat bo'lishini umid qilishimiz kerak bo'ladi shunda ta alloh taolo sizu bizdan barchamizni duolarimizni qabul qiladi inshaalloh. alloh taolo o'ziga qo'limizni ko'tarib duo qilsak qo'limizni quruq qaytargani alloh taolo hayo qiladi duolarimizni so'zsiz ijobat qiladi hojatlarimizni beradi inshaalloh. amin allohim robbim bizlarni barchamizni mana shu muborak oyingdan gunohlardan poklagan holda chiqargin robbim bizlarni mana shu muborak oyingdan jahannamdan ozod bo'lganlar qatoriga qo'shgin robbim bizlarni mana shu oyingda jannatga kiruvchilar qatoriga yozib qo'ygin robbim Allohim bizlarni qabr azobidan saqlagin do'zax azobidan saqlagin nifoqdan saqlagin munofiq bo'lib qolishdan saqlagin kufrga tushib qolishdan saqlagin bilib bilmasdan bidat amallar qilib qo'yishdan saqlagin robbim ollohim ota onalarimizning gunohlarini kechirgin ahli ayol farzandlarimizning gunohlarini kechirgin qarindosh urug'larimizning gunohlarini kechirgin opa singillarimizni aka ukalarimizni va bobolarimizni Bularimizni barcha barchasini gunohlarini kechirgin robbim ularni ham bo'yinlarini mana shu muborak oyngda jahannamdan ozod qilgin robbim farzand talab birodarlarimiz bor mana shu birodarlarimizga shirindan shakar farzandlar ato qilgin o'g'ildir qizdir solih solihalardan qilib bergin dining uchun xizmat qiladigan haqiqiy rijollardan bergin robbim allohim qarzdor birodarlarimiz bor ularning qarzlarini uzishga o'zing yordam bergin mushkuli bor birodarlarimiz bor ularning mushkullarini o'zing yechib bergin robbim sen uchun bu osondir lekin bu biz uchun juda qiyin allohim bemor bo'lgan shifo talab qilgan birodarlarimiz bor ularga o'zing komil shifoyi komil ato qilgin robbim musofirda qo'lini duoga ochib o'tirgan birodarlarimiz bor opa singillarimiz bor ularni o'zing panohingga olgin ishlariga rivoj bergin barakalar ato qilgin vatanlariga va oilasini bag'riga sog'salomat qaytishligini nasib aylagin robbim allohim bizlarni qalbimizda nima hojatlarimiz borligini sen o'zing yaxshi bilasan barchamizni o'z hojatlarimizni yetarli qilib bergin robbim bunga faqatgina sen qodirsan sendan boshqa hech kim qodir emas biz faqatgina sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz robbim allohim sen haqsan sening so'zing haqdir sening va'dang haqdir sen hech qachon bergan va'dangga xilof ish qilmaysan robbim o'zing aytgansanki menga duo qilinglar ijobat qilaman deb aytgansan robbim bizlarni duolarimizni qabul qilgin tutgan ro'zalarimizni qabul qilgin o'qigan namozlarimizni qabul qilgin o'qigan qur'onlarimizni qabul qilgin robbim bizlarga hidoyat berganingdan keyin bizlarni qaytib adashtirib qo'ymagin robbim bizlarni rahmatingga musharraf qilgin bizlarni azobingdan g'azabingdan saqlagin robbim allohim gunohlarimizni kechirgin va ibodatlarimizni qabul qilgin amin ya robbal al alamin